Xayrli kun, go'zalinalarim. Sizlar bilan bir oy aloqaga chiqmadim. Bir sizlarning o'qishda edim va Buxorodan qaytib keldim va, конечно, qaytayotganda sizlar uchun video olmasdan qayta olmas edim. Qizlar, bu men Buxoroda ishlatgan narsalarim, tugagan narsam, bir oy bo'ldi, bilasizlar. Vodniy sprey для раскраски, kimlarni tekislovchi sprey. Dazmol yo'q edi, tugadi. Mana krem ham bor edi, buni ham tugatdim. Buxoro uchun bu krem sal suvliroqlik qildi. Yo quyuqroq krem kerak ekan, chunki teri kuyib ketar ekan. Tugatib qo'ydim bu восстанавливающий крем. Lekin Toshkent viloyati uchun sal sovuq foddiy uchun juda ham qulay krem. Keyin bu восстанавливающий крем для лица. Buni питательный olsa bo'ladi Buxoroga. Endi bunaqa dezodorant juda ham issiq bo'lgani uchun ko'p terlaymiz. E shunaqa kuchlisi, buni tugatdi, tagida ozgina qolgandi. Bundan ham kuchlisini oldim, to'rligini tugatdi. И bitta quyoshni saqlovchi krem zakaz qilganman. Shu kelgandan keyin bu sirti ichida hali ko'pgina bor menda. Yana nimalarni tugatib hozir ko'rsataman. Mana shu konditsioner labellarini ham tugatdim. Ko'rsatgan kichkina olgan edim. Bir 3-4 marta kiryuvaman dedim. Haqiqatan 3-4 marta kiryuvdim. И mana tugadi bunisi. Ozgina-ozginadan soldim. Ну, kiyimlarimdan, pastellarimdan zo'r hid kelib turdi. Yana tugagan narsam mana bunaqa maskam bor edi. Havo o'zgartirgan, suv o'zgartirganim uchun terimda yoqmaslik bo'lishi mumkin deb bo'lib, aynan shu balzam maskani oldim. Haqiqatda menga juda ham yordam berdi. Suv o'zgarishlarini sochimda bildirmadi. Yana tugagan narsam, qizlar, ikkita shampun olgan edim. Hozir bu yerda ozgina mana shuncha qolgan ichida qoldirib ketaman o'sha yoqda. Yarimta bilan men bitta to'la olgan edim. Получается, menda bir oyga bitta, bir yarimta desam bo'lar ekan. Yo'q, bitta ekan. Bitta ekspert shampun ketar ekan menda bir oyga, chunki men 6-da kelganman. Bugun 2-chi ketyapman, pashta bir oyda. Menga yetar ekan. Kelgan yana bu yoqda ishlatganlarimda gel dushlar bo'ldi. Hozir ko'rsataman. Bir oy ichida men bu gel dushasini shunchasini ishlatibman. Men buni machalkasiz, gubkasiz ishlatganman, chunki ko'p ishlatganman, shunday ham qarang. Mana bu gubka bilan ishlatsangiz 2-3 oyga yetar ekanda bu gel dusha. Shuncha o'zlaringa уже aniq bilsalaring bo'ladi, o'zlaring uchun hisoblasalaring bo'ladi, bir kishiga qancha ketadi. Bitta shampun, bitta balzam ketar ekan bir oyga, bitta gel dusha ketar ekan. Konditsioneridan kichkinasi agar bir kishiga bo'lsa yetmaydi. Kattasini qo'ysangiz 1,5 yil ishlatasiz konditsionerni. Shu o'zimga olgandim. Pabirlikni britvasini. Nega hali ishlayapti qizlar? Zo'r har kuni ishlatdim britvani. Zo'r chidab berdi, но уже tashlab yuboraman, chunki uyga borganimda boshqa narsa ishlataman. Mana bu yechiladi kallas. Bunda qisa. Hozir yechmayman. Mana shu bo'ldi ishlatgan narsalar. Shu farashokni hali tugamadi, u o'zim bilan. Farashokdan ozgina olib kelgan edim o'zi. Go'zalinalarim, kim hali faberlikka a'zo bo'lmagan bo'lsa, a'zo bo'lishni ayni vaqti. Faberlikda zo'r skidkalar bo'libdi, bugun ko'rdim. Zakaz urgan edim. Так что foydalaninglar. A'zo bo'lmaganlar, sizlarga ssilka qoldiryapman, telefon nomerimni qoldiryapman. Telefon qilishlaringiz mumkin. A'zo bo'lishlaringiz va mazza qilib mahsulotlarni ichkinar topib yurasizlar. Sizlarga yoqimli xaridlar tilayman.